Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, shaxsiy tarkib va tegishli boshqarmalar mutasaddilari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda so'nggi vaqtlarda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan sodir etilayotgan qonun buzilish holatlari to'g'risida batafsil to'xtalib o'tildi va kelgusida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan turli xildagi salbiy holatlar sodir etilishini oldini olish yuzasidan zaruriy chora-tadbirlar belgilab olinishi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 20 yanvardagi ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori mazmun-mohiyati haqida tushunchalar berildi. Prezidentimizning ushbu qarori xodimlarning fuqarolar bilan xushmuomalada kamtar va bosiq bo'lishi, fuqarolarning murojaatlarini o'z vaqtida xolisona ko'rib chiqish, o'ziga yuklatilgan xizmat vazifalarini sidqidildan bajarish, vatanparvar, yetuk, o'z kasbining professional kasb egasi bo'lib shakllanishda hamda xalqimizning roziligiga erishishda muhim ustun bo'lib xizmat qiladi. Tadbirda so'z olganlar ichki ishlar organlari kadrlar salohiyatini oshirish va xizmat intizomi va qonunchilik buzilishlarini oldini olish borasida kodeks ishlab chiqilgani shaxsiy tarkib e'tiboriga yetkazildi. Tadbirda mavzu doirasida ishtirokchilarning savollariga atroflicha javoblar berildi.